بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز برادرلر طالب علملر طبابات إخلاص منتلر إمام سيوتي رحمه الله نين تب النبوي كتاب لرنا أودية ترجمة شرح لشتا دوام يتمختمز وتكن درس مزد تببنا يجي چاقرش تكلف قلش بمارنين يعني تكلف قلش بارست سوزير تكن يدك بغن أجلك بارست تفسيرلرنا borasida biz so'z yuritamiz inshaalloh. Ochlik kasallikning kechishini sekinlashtiradi va bemorni tuzalishini ta'minlaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir necha bor aytganlar va mana shu barcha zarar berishi mumkin bo'lgan narsalardan qaytarganlar. Davomida Imom Suyuti bir hadisni to'liq roviylari bilan keltiradilar. Buning ahamiyati bo'lsa kerakki, barcha roviylarini keltirganlar. Ular yozganlarki, ushbu asar muallifi aytadi: "Menga Imom al-Hafiz Jamaliddin Abu Hajjaj Yusuf ibn Az-Zaki Abdurrahmon Yusuf al-Mazani aytganlar. Ularga o'z navbatida Abu al-Ishaq Ibrohim ibn Ismoil ibn Ibrohim al-Qurshi aytganlar. U kishiga esa Abu Ja'far Muhammad ibn Ahmad ibn Nasr aytganlar. U kishi farmatsevt dorishunos bo'lganlar. U kishiga esa Abu Ali al-Hasan ibn Ahmad aytganlar. U kishi temirchi bo'lganlar va Abu Mansur Mahmud ibn Ismoilning so'zlariga ko'ra u kishi tojir bo'lganlar va Fatima bint Abdullah al-Juzdaniya u kishi bularga nisbatan temirchi aytganlarki, ularga esa bu haqida Abu Nuaym Ahmad ibn Abdullah al-Hafiz aytganlar. U kishi tojir aytdilarki, ularga Abul Hasan Ahmad ibn Muhammad ibn Fatshah aytganlar. Fatima aytganlarki, ularga bu haqida Abu Bakr Muhammad ibn Abdullah ibn Zayd aytganlar. Bularning barchalari aytishganki, ularga Abul Qasim Sulaymon ibn Ahmad Tiveri aytganlar. Ularga esa ular aytganlarki, ushbu hadisni Shorih ibn al-Nu'mondan eshitishgan. Ular o'z navbatida ushbu hadisni Faliy ibn Sulayman ularga aytishgan. U zot esa Ayyub ibn Abdurrahman ibn Abdullah ibn Abu Sa'saddan eshitganlar. Ular ushbu hadisni Yaqub ibn Abu Yaqubdan, ular esa hadisni Ummul Munzir Salma bint Qays al-Ansariyadan eshitganlar va darhaqiqat ular aytganlarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mening chodirimga kirdilar va Ali radhiyallohu anhu ular bilan birga edi va shunda Ali endi kasallikdan tuzalayotgan edi. Mening chodirimni yonida esa xurmo daraxti yetilib turgan edi va uning shoxlarida to'da-to'da bo'lib turgan, demak, xurmolar osilib turardi. Ushbu voqeani davom etar ekan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'sha yerda turgandilar va mana shu xurmolardan iste'mol qilib turgandilar va Ali radhiyallohu anhu ham mana shu yerda turgandilar va ushbu xurmolardan yedilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l. Sen endi tuzalmoqdasan-ku, dedilar. Mana shu bilan bu hikoya tugatilgan. Qani davomini o'qiylikchi. Ummul Munzir davom etadilar. Shunday qilib Ali radhiyallohu anhu yerga o'tirdilar. Shu vaqtda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ushbu xurmo mevalarini iste'mol qilishda davom etardilar daraxtdan olib. Va men bu vaqtda ularga ismaloq va arpadan bo'lgan taom tayyorlayotgan edilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ali radhiyallohu anhu ga aytdilar: "Mana bu taomni
qabul qilgin. U senga ancha yaxshi foyda beradi, dedilar. Bu sen uchun foydali, ko'proq foydali. Yana bu yerdan bilmoqdamizki, endi tuzalayotgan bir kasallikdan chiqayotgan bemor kishiga, Ali radhiyallohu anhu ga xurmo yeyishni o'rniga mana bu ko'katlardan iborat bo'lgan, o'simliklardan iborat bo'lgan arpa va ismaloqni yeyishni tavsiya qilmoqdalar. Qaysi bir daraja xurmo demak kuchlilik qiladi degan ma'no bo'lishi mumkin, vallohu alam. Ushbu hadisni Imom Ahmad ham keltirganlar. U kishiga Shorih ibn an-Noman keltirganlar, hadislarning roviylari o'sha silsilasi yuqorida keltirgan edik. Imom Termiziy rahimahulloh ham aytganlarki, bu hadisning faligacha bo'lgan qismini roviylarini biz tan olmaymiz deganlar. Demak, qandaydir hadis roviylarida bir shubhali narsa borki, bu hadisni zaif bo'lishiga sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Shunga qaramasdan ushbu hadis Abu Dovuddan keladi. Tib borasidagi asarida bu yerda tarjimonning o'zi qo'shimcha ma'lumot berganlar. Ad-dawal degan arabiy so'zni ko'plikda ad-daliya degan so'zdan kelib chiqadi va u xurmo shoxlarini ko'pgina xurmo tuygan shoxini nazarda tutiladi. Ular yangi yetilgan taomlanishga, iste'mol qilishga yaroqli bo'ladi. Annoka degan so'z esa insonni bildiradi. Ushbu tarjimaniga izoh bermoqda tarjimon. Ya'ni bu yerda arabiyda o'sha annaka deb kelgan so'z yangi kasallikdan tuzalayotgan bir holatni nazarda tutiladi. Hali to'liq tuzalmagan insonga nisbatan aytiladi. Hamiyatul marid degan ibora esa bemor kishiga nisbatan aytiladi, qachonki u ochlikda bo'lsa. Mana muhim joyi shu yerda. Demak, bu yerda ochlikda bo'lgan kimsa haqida ketmoqda. Ali radhiyallohu anhu, demak, o'sha kasallikdan tuzalish arafasida ochlikda bo'lganlar. Shuning uchun ham bu xurmoga rosa iste'mol qilgisi kelib yeganlar. Ushbu joydagi hamvat degan so'z insonni taomlanishdan ogohlantirish, ya'ni Rasululloh alayhisalom bu zararli, buni yema degan ma'nodagi so'z. Shuning uchun marid degan so'zni qo'llash bemor kishiga deb baholanadi. Bu holatda muhim emas deyilmoqda. Xullas kalom bu yerdan bilmoqdamizki, yangi tuzalish arafasida bo'lgan kishi ochlik bilan Ali radhiyallohu anhu kasallikdan chiqqanlar va bunda shu och holatda birdaniga kuchli taomlarni iste'mol qilmaslikni Rasululloh alayhisalom tavsiya bermoqdalar. Sahib aytadilarki, bir kuni men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rgani bordim va ularning yonlarida non va xurmo bor edi. U zot aytdilarki, kirgin ichkariga va mana bundan taomlangin, mana bundan olgin dedilar. Men ushbu xurmolarni yeyishga tushdim, iste'mol qilib boshladim. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sen nega bu xurmolarni iste'mol qilyapsan agar ko'zing kasal bo'lsa, oftalmiya, ko'z kasalliklari bilan azob chekayotgan bo'lsang, deydilar. Ushbu hadis Hamiddan keltirilgan. Mana bu yerda yana bir bor kelmoqdaki, ko'z kasalliklarida, bu haqda yana oldin ham darslarda aytuvdik, ko'z kasalliklarida xurmo tavsiya etilmaydi. Arab xurmosini iste'mol qilish ko'z kasalliklarida tavsiya etilmasligini ushbu hadisdan bilib olmoqdamiz. Qatoda aytadilar, xabar beradilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Alloh o'zining bir bandasini, qulini yaxshi ko'rar ekan, u uni bu dunyodagi go'zal tarzda ba'zi narsalardan hifzi himoya qiladi. Har bir kishi o'zining iste'mol qiladigan va ichaydigan narsasida o'zini himoya qilmagandek. Ushbu hadisni Imom Termiziy rahimahulloh keltirganlar va boshqasini, bunga yaqin bo'lgan hadisni Al-Jawziy keltirganlar rahimahulloh. Demak, bu nimani anglatadi?
Alloh taolo shunday o'z bandasini yaxshi ko'rib himoya qiladiki, qanday u inson o'zini yeb icharini, demak, o'zini himoya qilmagandek. Bunda shunday tushunishim mumkinki, shunday tushunmoqdamanki, inson qanday o'zini ehtiyot qilsa, Alloh taolo shunday uni ehtiyot qiladi. Qanchalik o'ziga befarq bo'lsa, yeb ichariga befarq bo'lsa, Alloh taolo ham uni unga shunday munosabatda bo'ladiki, u bir dardga yo'liqadi, uni himoya qilmaydi. O'sha himoya qilish darajasi insonni o'zini o'zi himoya qilish darajasiga bog'liqdir degan ma'noni tushunmoqdaman. Ruslarda bir maqol bor. Berejonova Bog berejot deydi. O'zini ehtiyot qilganni Alloh taolo ehtiyot qiladi. Xuddi shu ma'noga yo'ymoqdaman ushbu hadisni. Allohu alam. Davom etamiz. Umar radhiyallohu anhu ga kelganda esa u zot aytadilarki, u kishi odatda kasalliklarni ochlik bilan oldini olardilar. U kishining hayot tarzi shu darajada bir tartibga kelgan edi, qattiq bir tartibda ediki, u o'zlariga hattoki bitta xurmoni noo'rin yeyishga ruxsat bermasdilar. Demak, birgina xurmo agar u kishiga zarar berishi ehtimoli bo'lsa, ular shuni iste'mol qilmasdilar. Demak, nafslarini shu darajada jilovlay olgan kishi bo'lgan. Demak, biz ham sog'lom hayot kechiraylik desak, nafsimizni, demak, jilovlay olish, nafsimiz ustida hokim bo'lishimiz kerak ekan. Arablardan bir tabib aytadilar, Xoris ibn Kalda bir kuni Xoris ibn Kaldadan so'rashdi. Tabobatning mohiyati nimada deb so'rashdi. Shunda u zot javob berdilarki, taom iste'mol qilishda man etilgan narsalarga rioya qilishda. Ya'ni taomlanishda nimadan voz kechish lozim bo'lsa, mana shu tavsiyalarga rioya qilishda, amal qilishda. Mana shu o'zi tabobatning yarmi desak ham bo'ladi. Darhaqiqat inson o'ziga zararli bo'lishi mumkin bo'lgan narsalardan tiyilsa, kasallikni oldini olgan bo'ladi. Davom etamiz. Qachonki Kab ibn Sa'd namozga ketganlarida akasi Shahibning nomiga, u kishining haqqiga duo qilib, demak, duo qilganlarida Kab ibn Sa'd u aytdilarki, Sulayman so'rayaptilar, nega sening tanang bu darajada qurib qolgan, go'yo senga tabib umuman hech narsani ichmaslikni buyurgandek. Ha, biroz tushunish qiyinroq. Muhimi bu yerda go'yo tabib hech narsani ichish mumkin emas degandek tanang qurib qolibdi degan ma'no kelmoqda. Demak, tabib balki buyurgandir, buyurganga amal qilayotgan kishi sifatida misol keltirmoqdadir, keltirilgandir balki. Yo bo'lmasam o'sha shu darajada suvsizlanib qolibsiz, suv ham iching degan ma'no ham bo'lishi mumkin. Lekin bu yerda o'sha tabibning buyrug'iga amal qilganlik balki keltirilgandir, Allohu alam. Ahmad aytadi deyilgan davomida, taomdan tiyilish borasida biror bir e'tirozni bilmayman. Yo'q, e'tiroz yo'qdir deyilmoqda. Ya'ni taomdan tiyilish mumkin emas degan gap yo'q. Unga qarshi chiqqan bir e'tiroz yo'q deyilmoqda. Ya'ni bu ma'qullanmoqda. Taomdan tiyilish. Qachonki Ahmadning o'zlaridan bemorlik holati kuzatilganda, u zot odatda bor yo'g'i kabachki, mana bu baqlajonning bir turiga o'xshagan oshqovoq simonlarga kirgan bir mahsulotni, sabzavotni va no'xatni iste'mol qilardilar deyilmoqda. Va kunjut yog'ida tayyorlangan sabzavotlardan bo'lgan taomlar berilardi. Faqat vegetarianlarning taomlari berilardi deyilgan. Abdurrahmon ismli tabib u kishiga o'sha kabachki dedik, mana bu sabzavotning shakar bilan uning o'sha mag'iz qismini
chiqarilgan sharbatini ichishga buyurardilar. Mana shunda u kishining parhezi shunday bo'lardi. Demak, tabib mana shunday sabzavotlardan olingan sharbatini, suvini siqib ichishni buyurganlar va bu zotlar shunga amal qilishgan. Va so'ngida muallif Abu Nuaymning Tibbun Nabaviy asarlaridan bir ma'lumotni keltirmoqdalarki, unga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlarining zavjalaridan, ayollaridan birontalariga yaqinlashmas edilar, agar ularda ko'z kasalligi bo'lsa, agar ular oftalmiya ko'z shamollashlari bilan azob chekayotgan bo'lsalar, toki ular to'liq davolangunlaricha. Demak, bemor to'liq ko'z kasalligidan tuzalib shifo topmaguncha ularga demak yaqinlashish joiz emasligini bilmoqdamiz. Shu ma'qul gap. Mana shu iboralar bilan ushbu darsimiz yakunlanar ekan. Aslida bu ochlik borasida ko'p ma'lumotlarni aytsak bo'lar edi. Endi bu yerda Tibbun Nabaviyda kelgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Yana bir bor tasdiqlashki, ochlik joiz va foydali. Bu mana mu'tabar kishilardan to'liq, demak, roviylari bilan keltirilgan ma'lumotlardan ko'rmoqdamiz. Juda kuchli taomlarni birdaniga kasallikdan chiqqan vaqtda iste'mol qilmaslik, sekin-astalik bilan bu shifo ekanligini bilmoqdamiz. Hozirda ham Chuda Galadaniya deydi, Paul Brekdi kitoblari bor va boshqa ulardan me'yor darajasida ochlik qilish foydali ekanligi isbotini topgan. Qolaversa mana roza, Ramazon oylarida mana shunday parhezkor bo'lib, ertalabda kechqurunda odatdagidek yoki undan kamroq iste'mol qilib, kunduzi och yurish oshqozon, jigar, ayniqsa jigar ichki a'zolarining, ayniqsa hamda miya har tomonlama a'zolarning, demak, yaxshilanishiga, ulardagi ortiqcha chiqindilardan tozalanishiga va kasalliklardan qutulishiga yordam berishi ko'p ilmiy ishlar bilan isbotini topgan. Mana shunday ma'lumotlar edi. Keyingi darsimizda inshaalloh tabobatni o'rganishni rag'batlantirish borasida bo'ladi. Alloh taolo xayrli qilsin, foydali ilm olib ziyoda bo'lishi va boshqalarga ilm ulashishni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.